Assalomu alaykum, Hazrati Umar obunachilari. Akalar, yangi navbatdagi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz keldi. 8 ta sog'liq, bir qora. Qaranglar, mana quloqlari uzun, yuzlari ham nihoyatda toza qo'ylar. Akalar, qo'ylar doim sizlarga yetib borishi uchun bitta like, bitta obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga birinchi bo'ylab yetib boradi. Like bosganlaring uchun oldindan rahmat, obuna bo'lganlaring uchun. Akalar, bular bizning manzillarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on. Xo'p, telefon nomerlarimiz 95lik 463 41 17. Mana akalar, narxlari akalar, oxirgi taqalgan narxi 2 million 700 deb 2,5 milliondan berib yuboramiz akalar. Mana shu sog'liqlar akalar, yuzini qaranglar mana. Bu qaranglar mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bitta like, bitta подписка bo'lib qo'yasizlar akalar, qo'llab-quvvatlash uchun. Mana uzoqdan umumiy ko'rinishi mana. Quloqlarni qaranglar qo'ydi. Mana qo'ylarimiz. Akalar, mana qilib baxsalang qo'ylar 1 oy, 2 oyda ko'zga ko'rinaveradi. Mana yeyishini qaranglar. Mana akalar, hammasi dumbalik akalar. Toza qirg'iz порода dan. Like bosganlaring uchun oldindan rahmat. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni pastda ko'rsatib qo'yamiz akalar.